Men Angliyada hech narsani o'zgartirmagan bo'lardim. Albatta, ob-havodan tashqari. Oscar Wilde, irlandiyalik ingliz tilida ijod qilib kelgan yozuvchi. Hurmatli do'stlar, Angliya poytaxtiga, London shahriga xush kelibsizlar. Bilasizmi, bundan oldin sizlarga shunaqa bir standart bo'yicha videolar qilardimki, ya'ni har bir qiziqarli tarixiy joyni 7 faktini aytib berardim. Bugun esa bu standartdan sal nariyoga qochamiz. Ya'ni bugun London shahrini eng qiziqarli joyini sizlarga aytib, ko'rsatib berishga harakat qilaman. Va eng birinchisi bu Buckingham saroyi. Angliya qirolichasini Londondagi rasmiy rezidensiyasi. Ushbu Buckingham saroyi o'z vaqtida 1703-yilda Buckingham gersogi tomonidan qurilgan edi. Va keyinchalik 1761-yilda qirol Georg 3 tomonidan sotib olingan. Bu yerda juda katta rekonstruksiya ishlari olib borilgan Jon Nash degan mashhur arxitektor yordamida albatta. Va bu yerda eng birinchi istiqomat qilishni boshlagan monarx bu qirolicha Viktoriya edi. Viktoriya bilasizlar, hozirgi qirolicha Elizabeth 2-ni bu jonlari. Bu yerda juda ham ko'plab xonalar bor. 775 ta xona bor. O'shalardan 52-tasi bu Angliya qirolichasi va uni oila a'zolari uchun bo'lgan maxsus xonalar. 188-tasi bu yerda ishlaydigan xodimlar uchun. 92-tasi ya'ni ofis uchun va eng qizig'i 72-tasi hammom xonalar uchun. Bu yerda 20 gektar yer bor. 17 gektari bu bog'lar hisoblanadi. Bu yerda mana shu Buckingham saroyi bu davlat ichidagi davlat. Chunki bu yerda o'zini politsiya mahkamasi, gospitali, basseyni, hattoki o'zini kartinalar galereyasi ham bor. Rubens, Van Gogh o'shalarni ishlarini, ya'ni Rembrandtlarni ham mana shu yerda ishlarini ko'rishingiz mumkin. Ichkarida afsuski syomka mumkin emas, shuning uchun biz ushbu rolikni aynan tashqaridan sizlarga tayyorlab beryapmiz. Bu yerda 1940-yilda hozirgi qirolichani dadasi qirol Georg qizi bilan yashayotgan paytda hozirgi qirolicha bilan Winston Churchill, ya'ni Angliyaning bosh vaziri ulardan iltimos qiladi. Hozir mana jahon urushi boshlandi, 2-chi jahon urushi. Bu nafaqatgina Buckingham saroyini, balki Londonni tark etishingiz kerak deganda Georg qirol Georg aytadiki, "Men bu narsani qilmayman, chunki bu yerda urush bo'lishiga qaramasdan men o'z xalqim bilan bu yerda bo'laman. Va agarda dushman kirib kelsa bu yerga, uni o'zim bu yerda kutib olaman." Martlarcha. Natijada bu yerga bomba tushadi va bu yerda bir chisovni bo'ladi, ya'ni qota soat. O'shani demak barbod qilishadi Gitlerni vayskalari. Shunga qaramasdan qirol qizi bilan bu yerdan ketmaydi. Va bu narsa juda ham namunali qiziqarli faktlardan biri.